İçki işler vazirligi tizimini isloh qilish ishlari davom etyapti. Bu yil moddiy texnik baza yanada mustahkamlanib, ichki ishlar xodimlariga elektroshokerlar taqdim etilmoqda. Ana shu elektroshokerlarning o'ziga xosligi nimada? Ularni qanday vaziyatlarda kimlar uchun qo'llash mumkin? Ushbu savollar javobi Azizaxon Ilyosxonova reportajida. Ko'rib turganingiz o'qotar qurol emas, balki undan boshqa maqsadda foydalanish mumkin. Gap shundaki, joriy yil boshidan Ichki ishlar vazirligi patrul post xizmati brigadasiga mana shu ko'rinishdagi va 3 xil yana turdagi elektroshoker qurilmalari taqdim etildi. Ularning funksiyalari qanday va ulardan qaysi maqsadlarda, qanday sharoitlarda foydalanish mumkin? Ushbu savollarga mutaxassisdan batafsil javobni olamiz. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirining 2021 yil 19-yanvar kundagi 29-son buyrug'iga asosan ichki ishlar organlari patrul post xizmati xodimlariga elektroshok qurilmalari bilan ta'minlanib, hozirgi kunda xizmat faoliyati tashkil etilmoqda. Elektroshok qurilmalaridan foydalanish tartibi patrul post xizmati xodimlarini o'zini belgilangan yo'nalish bo'ylab xizmat faoliyatini tashkil etayotgan vaqtda, tartibbuzarlik holatlarini guvoh bo'lgan vaqtda, tartibbuzar yo'ldan chiqqan vaqtda tartibbuzarga nisbatan patrul post xizmati xodimlari tartibbuzarga ogohlantirish beradi. Bunda tartib buzar o'zini xatti-harakatlarini to'xtatish bo'yicha unga ogohlantiradi. Agar shunda ham tartib buzar o'zini xatti-harakatlarini to'xtatmagan taqdirda patrul post xizmati xodimi elektroshok qurilmalardan unga nisbatan foydalanadi. Elektroshokerlarni homilador ayollar, voyaga yetmaganlar, shuningdek nogironligi bo'lgan shaxslarga nisbatan qo'llab bo'lmaydi. Ma'muriy huquqbuzarlikni sodir etgan fuqarolarning xatti-harakatlarini cheklash maqsadida ularning hayotiga xavf solmagan holatlarda qo'llaniladi. Birinchisi, AT928 rusumli elektroshok qurilmasi. Ikkita tugmachadan iborat. Demak, birinchi tugmachasi bosilganda undan mazkur elektroshok qurilmasidan xodimlarimiz tungi vaqtlarda fonar sifatida ishlatishi mumkin. Undan tashqari, ushbu tugmachani yana bir marta bosganda ko'krak qafasiga 3 soniya davomida bosib turish kifoya qiladi. Demak, navbatdagi elektroshok qurilmamiz Rossiya Federatsiyasida ishlab chiqarilgan Air M140 rusumli elektroshok qurilmasi hisoblanadi. Mazkur qurilmada demak bitta tugma mavjud bo'lib, shu tugma bosilgandan so'ng avtomatik ravishda lazer nishon orqali ma'muriy huquqbuzarga nisbatan berilayotgan nishon aniq ko'rinadi. Mazkur qurol o'zi bilan jangor komplektida ikkitadan kartrijdan tashkil topgan. Ushbu kartrijlar 7 metrgacha bo'lgan masofada qo'llaniladi. Skala rusumli elektroshok qalqoni hisoblanadi. Mazkur qurilma o'zida demak qo'l tutqichidan iborat mazkur qurilma. Demak, plastmasdan yasalgan alohida tolali elektr aylanishi uchun mo'ljallangan demak simlardan iborat mana buni. Mazkur setlardan huquqbuzar yaqinlashganda demak mazkur qurilmaning tugmachasi mavjud, tugmachasi bosilganda spiral simlarda fuqaroga elektr zarbasi beriladi. Navbatdagi elektroshoker qurilmamiz Rossiya Federatsiyasida ishlab chiqarilgan Skorpion rusumli elektroshok qurilmasi hisoblanadi. Mazkur elektroshok qurilmasi jangor komplektida, demak, ikkitadan kartridj bilan ta'minlanadi. Uning samarali otish masofasi 3 metrgacha samarali hisoblanadi. Aytish joizki, ushbu elektroshoker qurilmalari faqatgina maxsus tayyorgarlikdan o'tib, sertifikat olgan xodimlarga gina taqdim etiladi. Azizaxon Ilyosxon va Sirojiddin Husanov, Yoshlar.